Hayyo, obunachilar. Hayyo, obunachilar, sizlar bilan Diyor kanali. Hozir bizlar Rahmatjon bilan videolarimiz, to'g'rirog'i Diyor UZB. Ha, mani kanalim bor. Diyor akam ham kanallari bor. Hammaga salom. Anchadan beri video chiqmadi. To'g'rimi? Video to'g'rirog'i Imperiya bugungi video quramiz. qanaqa? Bu dam Imperiya ham o'zimizga uy, zo'r narsalar qurishga harakat qilamiz. Ha, man Diyor akam ishlardi. Bizning maqsadimiz esa nima qilamiz? Voy. Biza bo'q qilamiz. Yo'q, bizning maqsadimiz seni o'ldirish. Yo'q. Unda video boshlandi. Давай, daraxtga op. U, u, u. Ay, ichib ketdim. Bo'ling. Men sening dadang emas. Zoroda soch ana qilaylik. Mayli, daraxt. Diyor menga bering. Katta emas ya. Yo'q, ko'rma olaman. Oo. Bolalar, like, obuna bosib qo'yinglar. Atigi bitta obunachi qoldi. 22 bo'lamiz, bolalar. Bittami? Menga ikkisiga ozgincha qoldi. Like, obuna bosib yuborsanglar zo'r bo'ladi. Ha, Diyorjon kanallari ham otinglar. To'g'ri emas, Diyoruz. Ha, Diyoruzga. Va zo'r videolar. Kanalimni ismini almashtirmoqchiman. Nima qildik? Ya, Diyoruz yaxshi. Diyor Gamer uz deb qo'ymoqchiman. Qanaqadir botli narsalar. Xuddi san mana shuni qo'yib qo'ygansan. Diyor UZB. Nega? O'ziga. Sabonigami? Mana versak bor, yasamang. Qayerdadir shaxta bor edi bu qishloqda. O'ynaydi Shaxtani eshigi. tiqib qo'ygansan bir joyingga. Qani qaytdi? Mana. Man non yasayman. Ne? Versakingiz bor? Ne? Uzr, mana versak qo'ymoqchi edim. Ana oling. Yo'q, man versakil bosgandim man. Taxt qo'yib ketdi. Qishloqi. Uying qayerda? Mening uyim uzoqda. Nima? Sening kattaligini men bilaman. Orqa mahalladagi chorsuda bitta qiz bor, u sanani eridi. Siz Qanday ekan? kiyim? Siz ekan? Siz ham qanaqa keldingiz? Bitta toshdan narsasi olamiz. O'ldi, ovqatman bos hal. Menda non bor, kerak? Ha, kerak. Olar yana. O'zingiz turib tursa, hali qonim to'q. Berarsiz qonim. Qorning to'q bo'lsa ochib qo'yaman. Tez yugurgin, qorning ochadi. Qoling. Короче, o'zimizga tezroq uy quramiz. Hozir o'zingga o'zing uy qur, men ham o'zimga o'zim uy Yo'q, quraman. tiqilyotibdi uy. Qisa qoling. Amal o'zimizga o'zimiz uy qilamiz. Birinchi o'ra olaylik Diyorga. Nimaga o'raymiz? O'zi O'zi imperiyani jonsizda qurish kerak. Biza nimadamiz? Jonlidanmiz. Ha? Nima jonlida quraylik, qiziqroq bo'ladi. Bo'ldi, men o'zimga uy quraman. Ham u men qishloqdagi fermerlardagi temalarni faqat ovqat yeyish mumkin. Ovqatiga. O'sha qishloq ko'rinayotgan payt. Menga nima kerak? Cho'p kerak. To'g'rimi? Ha, Diyorga cho'p kerak. Rahmat, sabzidan chopildim. Bu cheksiz davom etadi. Qo'llab kommentariya qo'llagan yozinglar, yozib qo'yinglar kommentariyaga. Obuna bo'linglar. Qara, o'zi bir sak sabzi qilib qo'yaman. Siz o'g'ri bo'lasiz. Sabzilar o'g'risi. Qishloqqa ekyapti, men esa so'rab uraman. Ana siz ko'rdim sizni. Topildim. O, ana Diyor. O, ana. O, ana shu yerda. Diyor yurtda. Bitta narsa aytaymi? Ha. Nega obunachilar ko'ribdi-da, ko'ryapti-da, lekin like Ha. bosmayapti. Yo, obuna ham bo'lmayapti-da. Necha o'nta odam ko'radi, lekin 10 tami 20 Qarang, like bitta keladi. Shorts video chiqazdim. 543 ta odam ko'rgan. Ishonmasangiz ko'rsataman. Bitta odam ham layk bosib, obuna bosmagan. Mani 1000 ta odam ko'rgan, lekin yo'q. 2600 ta просмотр ko'rganda, lekin Bolalar, ne mana shu qilasizlar? Iltimos, shuncha mehnat uchun layk bosinglar, obuna bo'linglar. Borim. 20 ga bitta obunachi qoldi, bitta bo'ldi. Bu shaxta uchun. Men shaxtada emas. Yonimga keling. O'zimni narsalar qilyapman. Nima? Nima yashaymiz? Nima yasashim kerak? Ha, bitta топор yasa oling. Bechara. Manda taxtadan tosh ketdim. Endi anu qayerda? Qishloq pul bormi senda? Bolalar, mana skin. Senda pul bormi dedim. Ha, bachcha. Pul bormi dedim. Okey, qishloqlar qiynamasin. Assalomu Ana alaykum. Golem keldi, uryapti, Qani? uryapti. Mana golem. Mana golem. Mana yonimda turibdi, o'tvetga qarab. Qani, urib ko'raychi. Ey, man bu. Jinasi, man qidiryapman. Man qidiryapman. Skinim bo'ldi. Ha, I to'q. aytdim golem keldi, mana. Mani qishloqlar paydo qilishdi. Men qishloqni ursam, sen meni urmaysanmi? Yo'q. Men yaxshi bo'lyapman. Sen ursamchi? Yo'q, istiq tashiyman. Bo'pti, man yerdan. Qachon ko'rgansiz golem tosh ko'laganini? Ular daraxt kesib keyin videoni qo'yaman. Mana daraxt. Yorga video olma. Bo'llarni qaytdim. Mana qaytdim. Короче, qishloqlardan bitta uyni toptiramiz qarziga. Versak, pechka. Hozir. Siz maza qilib yuribsiz, men mana bu yerda o'rmonda yuribman. Aytsam maza qilib yuribsan. Yo'qmi joyga biron yerda? U yerda emas, bitta xonada ikkita ekan. Uyat emas. Давай, Ambrosili o'ynaysan, bu yoqqa, bu yoqqa o't. Nima qilamiz? 3, 2, 1, dirs yutdim. Kerak, to'xtang manda. Давай, Uno o'ynaymiz. Qarang Uno. siz. Qara, menda Uno bor. Cherkali Menda ham Uno. bor. Menda ham Menda bor. toporli. Menda ham bor. Menda qaytarish bor. Menda ham bor. Menda tosh bor. To'rtta ko'taradiganimiz bor. Videoga chiroq bormi? Menda факел bor. Qo'ying. Ko'mir topdingizmi? Yo'q. Yasadim. Shu ko'mirdan-da. Yo'q. Nimadan? Bu Hammasini o'zim yasadim. Yo'q, kalvat yo'qmi bu dunyoda? Palavat. Qalaysan? Eshikni ochib qo'yibsan. Men o'zim. Mayli. Yo'q. O, rahmat jonim, tezroq kela qol. Bittasiz. Qorni ochmi? Ha? Nimaga qorni och bo'lishi kerak? Ikkita. Men daraxtdan olma topdim. Qara, bitta. zombilar yo'qmi ko'chada? Yorga ovqat bering. Tutib. Yorga taxtingiz yo'qmi? Nechta kerak? Ha? Nechta kerak? Bitta. Bitta nima? Anaqa. Ikkita beravering. Ana blokka aylantirib tovuq pishirishni. Mana solib qo'ydim. Yorga narsa ko'paytiraylik. Solib qo'ydim mana bitta taxta. I, bunaqa emas. Nima? Ha, mayli. Mana. Solib qo'ydim. Yo, kim edi endi? Afsungaru. Daraja nechi? Bir ham bo'lmadi. I, toporli cherkam olib keling. Toporli erkak. Ey. O'zingdagi toporli erkak. Yo'q, boltam. O, hozir zombilar keladi, qoqib tashlaydi, o'lasan. Salom, meni ko'rdingmi? Voy, zo'r ekan. Sardaritto. Sadretto. Ma'no Jorg, ertalab qiling. Borgunda zombilarni bitta o'ldirib keyin ertalab qilaman. Iya, sal qoldi. Salga sal O'sha qoldi. Toporim yo'qolib qoldi. O'z zaryadga ol. Давай, nima qilamiz? O'ldirdim. Voy, singar, singar, qoch. Hop! Ana, o'ldirdim. Damlam tushdimi? Damlama? Yo'q. A, tushdi. Nima? Beringchi. Hozir ko'ring. Uyni ichiga kiring. O'qib ko'raman. Qani, ikkalamiz anaqa qilamiz. Nima damlama? Bilmadim, instant help deb yozib qo'yibdi. Qani, Jorgga tashing, tashing. Buni otib bo'lmaydi, buni ichadi o'zi. Machi. Bitta o'zing ichadi. O'lasan, o'lasan, ishonma. Jonim Ha, jonim ko'paydi. to'ldirar ekan. Jonim ko'paydi. E. Balki joning ko'paydi. Vaqti bitta ana yurak ketishing kerak edi. Qornim ochdi. Qani? Ovqat xonasida ko'rasan. E, топор qani? Mani ham toporim yo'q bo'lib qoldi. Voy. Voy, qishloqi. Yo'q. Qishloqini urmang. Biz zombi ekanda, endi nima qilay? Eng xavfsiz joy. Ombi kalapisa. Shu joyda video tugadi. Hammaga xayr.